10 ming so'mlik magazinimizga juda ham katta yangiliklar keldi. Super yangiliklarimiz kelgan. Ulardan bittasi manaki. Silikon surpamiz kelgan, размер li bo'ladi. Har xil размер lari bor, o'lchab kessalaringiz bo'ladi. Narxi 10 ming so'm, kelaverasiz. 10 ming so'mlik magazinimizga мусор paketlarimiz kelgan. Narxi 5 ming so'm va 10 ming so'mlik katta размер dagisi. Super кейс lar kelgan, narxi 5 ming so'm. Сушилка lar kelgan, посуда lar yuvib to'nkarib qo'yishga. Katta размер dagisi kelgan, narxi 10 ming so'm. Qora qozon oqartiradigan gellarimiz kelgan, Koreyaniki. Eng zo'ri. Bu bozor, boshqa joylarda 20-30 ming sotiladi. Bizdan 10 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Tovon qirg'ichlar, пилка lar, har xil variantlar, tirnog'ochlar, komplektlar kelgan, narxlari 10 ming so'm. Xitoy tish щётка larimiz kelgan, 5 talik набор, narxi 10 ming so'm. Boshqa joyda 20 ming, 30 ming sotiladigan набор larimiz narxi 10 ming so'm. Yangicha tish pastalarimiz keldi. Arbidol, narxlari 10 ming so'm kattasi. Boshqa joyda 15-20 ming sotiladi. Bizdan 10 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Moshinani sevuvchi akalarimizga moshin yuvadigan lattalarimiz kelgan. Boshqa joydagi narxlarni hamma juda yaxshi biladi. Narxi 10 ming so'm bizda. Резиновый перчатка larimiz kelgan. Eng kattasi narxi 10 ming so'm, maydasi 8 ming so'm. 5 ming so'mlik бахила larimiz kelgan. Kosalarda ustini yopadigan резиновый salafon bo'ladi. Va yana o'sha moshinani yuvuvchi, moshinani sevuvchi akalarimizga katta gilam щётка lar kelgan. Narxi 10 ming. 5 ming so'mlik щётка larimiz ham bor.